Ko'pchilik bemorlar mana aynan mana shu belgilariga bee'tibor qiladi. Mana shu седалищный nervni yallig'lanishi shu belgilar bilan doimiy uzoq muddat yuriydi. Bu holatda bemorlar o'ta xato qilgan bo'ladi. Zararlanadigan bo'lsa, mana shu qobiq qayta tiklanmaydi. И mana shu og'riq bilan umringiz oxirigacha qolib ketadi. Sababni yo'q qilmaguningizgacha bu darddan qutula olmaysiz. Обезболивающий, og'riq qoldiruvchi ukollar bilan vaqtinchalik лечение olasiz, lekin bu haqiqiy davo emas. Ko'pchilik bemorlar mana aynan mana shu belgilariga bee'tibor qiladi. Yillar davomida bu belgilarga bee'tibor bo'laveradi. Natijada kimdadir 1 yillik tarixga ega, kimgadir 10 yillik tarixga ega bo'lgan mana shu седалищный nervni yallig'lanishi shu belgilar bilan doimiy uzoq muddat yuriydi. Bu holatda bemorlar o'ta xato qilgan bo'ladi. Sabab, agar седалищный nerv так mana shu o'zgarishlar bo'ladigan bo'lsa, shu narsani agar o'z vaqtida shifokorga murojaat qilmaydigan bo'lsa, eng yomon narsa, eng asosiy yomon narsa, ya'ni oyoq, o'sha qaysidir oyoqqa berayotgan tarafda oyoqda ozish paydo bo'ladi. Bu ozganligi hisobidan mushaklar kuchsizlanib ketib qoladi. Bu narsani reabilitatsiya qilish, bu narsani davolash operatsiyadan keyin ham yaxshi bo'lmasligi mumkin. Shu sababdan agar sizda mana shunaqa belgi paydo bo'lgan bo'lsa, o'z vaqtida reabilitologga yoki o'sha travmatolog ortopedga или neyroxirurgga murojaat qilish kerak. Xo'p, sizda bo'lishi mumkin bo'lgan belgilar: og'riq bel sohasidan tortib to oyog'ingizga beryapti. Sizda mana shu signal bo'lishi kerak shu narsani. Sabab, agar shu og'riq beryapti, shu og'riq berayotgan paytda siz nevropatologga borasiz или travmatolog ortopedga borasiz, обезболивающий, og'riq qoldiruvchi ukollar bilan vaqtinchalik лечение olasiz, lekin bu haqiqiy davo emas. Qachonki siqilgan nerv yallig'lanishiga, седалищный nervni yallig'lanishiga sababchi bo'lgan belgi, sababni yo'q qilmaguningizgacha bu darddan qutula olmaysiz. Shu sababdan aniq diagnostika qilgan holatda nima sababdan sizda bu belgi bo'lyapti, balki osteoxondroz yoki грыжа yoki spondilolistez degan sababi ham bo'ladi. Endi umurtqa pog'onasi aynan bitta qismi siljigan bo'ladi o'zini o'q atrofida, mana shu sabab bo'lgan bo'lishi mumkin yoki boshqa mushaklar disbalansni hisobidan sizda shu narsa bo'layotgan. Mana shu sababdan shu narsani bartaraf qilganimizda, biza sababni bartaraf qilsak, keyin уже bizada effekt bo'ladi oladigan лечение mizdan. Uzoq muddat, yillar siz og'riq qoldiruvchi yoki boshqa turdagi физиолечение olsangiz, ular vaqtinchalik sizga effekt beradi, lekin to'laqonli лечение olish uchun sizdagi o'sha sababni bartaraf qilish kerak. Agar yana ham uzoq muddat davom etadigan bo'lsangiz, седалищный nervni o'zini qobig'i bo'ladi. O'sha qobiq zararlanadigan bo'lsa, mana shu qobiq qayta tiklanmaydi и mana shu og'riq bilan umringiz oxirigacha qolib ketadi. Manga kelayotgan bemorlar ko'pchiligi shunaqa holatda, ya'ni uzoq muddat yurgan, o'z vaqtida mutaxassisga murojaat qilmagan, mana shu sababdan mana shu belgilar qolib ketgan. Sizda savol tug'ilishi mumkin: xo'p, физиолечение oldik, hamma og'riq qoldiruvchi ukolni ham oldik или ko'pchilik gohida operatsiya qildirib, neyroxirurgga ham borgan, neyroxirurgik amaliyot ham bajarilgan, ularni ham, unda ham effekti bo'lmagan. Yuqorida ta'kidlaganimdek, bugungi kunda ko'pchilik kam harakat bo'lganimizni sabab bizani tanamizni ushlab turadigan narsa mushak bo'ladi, ya'ni belni mushaklari kuchsizlanadi. Qachon biza belni mushaklarini kuchlantirsak, ya'ni o'zini определенный mashqlarini, o'sha belni mushaklarini kuchlanishiga qaratilgan mashqlarni bajaradigan bo'lsak, bizani tanamizni yuki aynan mushakka tushadi hamda agar mashqlarni ketma ketlikda, muntazam ravishda mashqlarni bajaradigan bo'lsak, bu mashqlarni hisobidan yuzaga kelib chiqqan mushaklar disbalans, ya'ni muvozanati tiklanadi. Shu holatda ham bizani umurtqa pog'onamiz, tanamiz, qad qomatimiz tiklanadi. Shuni hisobidan siqilib turgan nerv, shu narsani bartaraf bo'ladi. Asosiy bu yerda sababni yo'qotish uchun eng asosiy sababi mushaklar disbalansi to'g'irlash. Седалищный nerv yallig'langanda yoki u kuchli og'riq berganda reabilitatsiya qilish haqida ko'proq to'xtalib o'tmoqchiman. Men седалищный nerv siqilganda yuqoridagi sabablarni keltirib o'tgandim. Ko'p holatda muskullar disbalans hisobida degandim, yuqorida aytgan edim. Shu sababdan qilinishi kerak bo'lgan chora tadbirlar, ya'ni reabilitatsion programmalar aynan mushaklar disbalansini to'g'irlashga qaratilishi kerak bo'ladi. Ya'ni nerv juda uzun bo'lganligi sababdan u mushaklar orasidan o'tgan bo'ladi. Keyingi o'rinda седалищный nerv nevralgiyasidagi reabilitatsiya jarayonlari haqida bosqich tushuntirib o'taman. O'tkir bosqich, ya'ni birinchi kundan boshlab yettinchi kungacha bo'lgan holatda bu o'tkir bosqich hisoblanadi. Mana shu o'tkir bosqichda bizani qiladigan asosiy vazifamiz, ya'ni bemorlar tarafdan qilish kerak bo'lgan narsa, beriladigan mushakka bo'ladigan yuklamani juda yam. Yengil mashqlar bilan qilish. Ya'ni bu holatda nerv siqilgan holatda nerv juda ham shishgan bo'ladi и nerv juda qattiq siqilgan bo'ladi. Bu holatda biza qila olishimiz kerak bo'lgan narsa faqat yengil mashqlarni qila olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni birinchi o'rinda ortopedik to'shak, ya'ni ortopedik matrasda bemor uxlashi hamda tikka turgan holatda bemor ko'p o'tirmasligi и физиолечение kirgan bo'ladi bu holatda. Ya'ni физиолечение elektroforez, УЧ terapiya, mana shu holati muhim bo'ladi. 7 kundan 21 kungacha bo'lgan vaqtda o'tkir og'risi bo'ladi. Bu holatda уже siqilgan nervdagi shishlar kamayib, уже bemordagi og'riqlar, bemorni bezovta qilayotgan kuchli og'riqlar, bu narsa sekin kamaygan bo'ladi. Bu holatda mashqlar orqali yuklamalarni ozroq ko'tarilish, ya'ni ko'proq yuklamali mashqlar qilishga buyurilgan bo'ladi. Qisqacha tushuntirib o'tib ketaman. Ya'ni bu holatda bel mushaklari stabilligini ta'minlash uchun spazmga tushgan mushaklarni spazmdan chiqarish, ya'ni qo'l bilan yengil turdagi massajlar qilish. Keyingi videolarda mana shu texnikalar haqida ko'proq to'xtalib o'taman. Keyingi bosqichi уже 3 haftadan 6 haftagacha bo'lgan vaqtni o'z ichiga qamrab olgan bo'ladi. Bu holatda kuchli yuklamali mashqlar berishga majbur bo'lamiz. Sababidan, chunki uzoq muddat og'riq hisobidan mushaklar juda kuchsizlanib ketadi. Mana shu kuchsizlanishni bartaraf qilish uchun butun tana bo'yicha o'sha mashqlarni qilishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni bu holatda bitta sekretni aytib o'tib ketaman. Qachonki biza qorin mushaklari pressi kuchli bo'ladigan bo'lsa, orqa mushaklarni tarangligi kamayadi. Ya'ni og'riqni hisobida nerv kuchli siqilgan bo'ladi. Shu narsani bartaraf qilish uchun birinchi o'rinda qorin mushaklar pressiga ishlashga to'g'ri keladi. Keyingi o'rinda bel mushaklarini cho'zishga qaratilgan bo'ladi. Qolgan videolarda etapma-etap boshqa videolarda man mana aynan qanaqa mashqlarni qaysi tartibda bajarishligi haqida to'xtalib o'taman. Gapimni oxirida shuni aytmoqchimanki, agar reabilitatsiya jarayonlarini biz bosqichma-bosqich bajarmaydigan bo'lsak, bizani qilayotgan muolajalarimiz foyda bermaydi. Aynan bu narsa qayta-qayta bezovta qilishi mumkin. Shu sababdan reabilitatsiya bosqichlarini, reabilitatsiya jarayonlarini muntazam ravishda, ya'ni reabilitolog nima sizga tavsiya bergan bo'lsa, shuni etapma-etap muntazam ravishda bajarib borishingiz talab qilinadi. Agar sizda ham седалищный nerv muammolari bezovta qilayotgan bo'lsa, biz bilan bog'laning. Biz hech qanaqa dori darmonsiz davolaymiz. Ya'ni siz uchun определенный реабилитационный программа tuzgan holatda, Xudo xohlasa, dardingizga shifo topasiz. Keyingi videolarimizda aynan bu muammoni yana ham kengroq yoritishga harakat qilamiz. Sahifamga obuna bo'ling.